Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassa Surxondan Jahongir Jamoa. Xudo xohlasa, Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'yicha 12:25 da uchadigan reysimizga registratsiyamiz boshlangan. Joylarni ko'rishlari mumkin. Полностью to'lgan. Xudo xohlasa, aviakassa Surxon xodimlari xizmatdamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa Surxon xodimlarida faqat telefon raqamlarimizga bog'langan holda bilet xarid qilinglar va telefon raqamlarimizga bog'langan holda kelinglar. Biz esa chiroyli qilib sizlarni o'tkazib, kuzatib qo'yishga harakat qilamiz. Ko'rayotganlaringizdek, Centrum kompaniyasida ham joylarimiz полный to'lgan. Sankt-Peterburg Toshkent. Bu reyslarni o'zgargan holatlari ham bor. Время lari o'zgargan, oldinga ko'chirilgan, keyinga ko'chirilgan. Telefon qilib qo'yib, so'rab qo'yaverishlaringiz kerak. Centrum kompaniyasiga, именно Centrum kompaniyasiga olgan ukalarimiz, aka ukalarimiz so'rab turishlaring kerak. Reysimiz o'zgardimi, o'zgarmadimi degan savol javoblar qilib turishingiz kerak.